Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugun tovuq qanotchalaridan chixambili tayyorlaymiz. Kavkaz retsepti asosida. Tovuq qanotchalari oldim. 1 kilodan sal ziyodroq. Uni qaynatib oldim. Mana hozir qovurish jarayoni. Birin-ketin ko'rsatib boraman. Piyozni sovolamiz. Qanotchalarni qovurib oldim. Piyozimizni ozroq o'ldirib olganimizdan keyin qozonga mana pomidor va bulg'or qalampir solamiz. Va bularni ham ozroq pishirishda davom etamiz. Mana aziz do'stlar, piyoz, pomidor, bulg'or qalampiri chala pishgan holatga keldi. Endi tovuq qanotchalarini solamiz. Bunga priprava solishda bizga albatta xmeli suneli kerak bo'ladi. Xmeli sunelisiz pripravasiz albatta chixambili o'z ta'mini bermaydi. Men hozir bu yerda hammasidan solganman: tuz, murch, xmeli suneli va albatta zira. Mana mahsulotlarimizni hammasini ziravorlab aralashtirib oldik. Endi pastalovda 15 daqiqa davomida dimlab qo'yamiz. Keyin chixambilimiz tayyor bo'ladi. Chixambilimiz pishguniga qadar chixambili yoniga garnir taxlab oldim. Bugun fri tayyorladim. Va albatta salatlar, mevalar. Mana aziz do'stlar, mazali chixambili tayyor bo'ldi. Haqiqiy Kavkaz retsepti asosida tayyorladim. Albatta buni siz ham uyda tayyorlab ko'ring. Hammangizga yoqimli ishtaha, xayrli oqshom.